Ассаламу алейкум. Узбекистан 24 телеканалда COVID-19 вазият көрсатуы. Дастурымыз одаттагидек Республика махсус комиссиясының маркези штабыдан тоғырдан тоғыры эфирге узатылмақта. Ассаламу алейкум. Коронавирус дүния хамжамиятының асоси муаммосыга айланып, уның ечімі алдыды инсаният хозырчы ожиз болып тұрыпты. Фақаткина карантин чеклеулары орқалей вазиятны бір мүнче барқарарлаштырыш инфекция занжырыны узышымыз мүмкін. Dunyo statistikasida umumiy raqam 17 millionga yaqinlashayotgan bo'lsa, O'zbekistonda kasallanganlar soni 22 mingdan ortib ketdi. Sog'liqni saqlash vazirligi taqdim etgan so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, oxirgi bir kechada yana 8 ta hududda yangi bemorlar aniqlangan. Sog'ayish ko'rsatkichi 55% atrofida bo'lib, shifoxonalardagi 300 ga yaqin bemorning ahvoli og'ir deb baholanmoqda. Albatta, bu raqamlar xavotirli antirekordlar epidemiologik jarayonning naqadar murakkab ekanini yaqqol ko'rsatib turibdi. Vaziyatni ijobiy tomonga o'zgartirish uchun esa barchamiz birdek mas'ulmiz. Aslida salomatlikning qadri hamisha baland bo'ladi, ammo bugun biz o'z sog'lig'imizga har qachongidanda e'tiborliroq bo'lishimizni sharoitning o'zi taqozo etmoqda. Tavsiyalarga amal qilish orqali tibbiyot xodimlari yelkasidagi yukni biroz yengillashtirishimiz mumkin ekanini yodda saqlaylik va zero ushbu fidoyi kasb egalariga oson bo'layotgani yo'q. Markaziy shtabdagi studiyamizga ekspertimiz Barno Abdusamatovani taklif qilamiz va ularga ko'pchilikni qiziqtirayotgan savollarni berib javoblar olamiz. Assalomu alaykum Barno opa. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Barno opa, so'nggi yillarda kunlik statistikada koronavirusga chalinganlar va vafot etayotganlar hamyurtlarimiz orasida afsuski homilador ayollar ham tez-tez uchramoqda. Siz aynan mana shu yo'nalishning mutaxassisi, sog'liqni saqlash vazirligida onalik va reproduktiv salomatlikni muhofaza qilish boshqarmasi boshlig'i sifatida ushbu holatlarga qanday izoh berasiz? To'g'ri, avvalambor assalomu alaykum yurtdoshlarimizga. To'g'ri, yuqorida aytib o'tilgan hodisalar hozirgi kunda ro'y berib turmoqda. Hammamizga ma'lumki, joriy yilning 11 mart kuni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti koronavirus tarqalishini pandemiya deb e'lon qildi. Ushbu kundan boshlab hukumatimiz tomonidan, sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan homilador ayollar, tug'uvchi ayollar hamda tuqqan ayollar uchun ham sharoitlar yaratila boshlandi. Epidemiologik vaziyatni barqarorlashtirish, kasallikni tarqalishini oldini olish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi. Ushbu ishlar bilan birgalikda o'sha yuqori malakali mutaxassislar, shifokorlar bilan bir qatorda shu homiladorlarni homiladorlar orasida kasallikni aniqlash, ular orasida profilaktik ishlarni olib borish hamda tarqalishni oldini olish bo'yicha Jahon sog'liqni saqlash tashkilotlarining tavsiyalariga asoslanib yagona uslubiy tizim joriy etildi. Hamda o'sha yagona uslubiy tizim asosida homilador ayollar uchun 1240 ta shifo o'rinlari bugunga kelib shifo o'rinlari yaratildi homilador ayollar uchun. Bulardan ya'ni 230 tasi Toshkent shahriga to'g'ri kelmoqda. Toshkent shahrini aholisi va barcha respublika homilador ayollari ushbu tug'ruq muassasalarini bilishadilar. 14 ta tug'ruq muassasasi bo'lib, Toshkent shahrida bu 3-chi Toshkent shahar tug'ruq kompleksi hamda 7-chi Toshkent shahar tug'ruq komplekslaridir. Ushbu tug'ruq komplekslarida shu koronavirus infeksiyasiga gumon qilingan homiladorlar hamda koronavirus infeksiyasiga chalingan homilador ayollarga tibbiy yordam ko'rsatilib kelinmoqda. Hozirgi kunga kelib, mana hozir o'zingiz aytdingiz yuqoridagi statistikalarni afsuski, ming afsuslar bo'lsinki, shu statistikani orasida homilador ayollar ham uchrab turibdi. Hozirgi kunga qadar 2,5 mingdan ortiq homilador ayollar karantin nazoratiga olingan bo'lsa, ularni 234 nafarida koronavirus infeksiyasi tasdiqlangan.
Хамде, улярна орасда, гибрузи грматаса, соглом лаштрлда, хоза тузалеп, улярги джова берлда, ва мин афсуслар бульсинки, югорди, это вот кенингезек, шляр орасда, и кютукус фойзе, улям хадса заблан, тугетлда. Бу биз учун жуда мутхиш ҳолат, чунки биз қанчалик шароитлар яратмайлик, жаҳон соғлиқни сақлаш ташкилотларини тавсияларига асосан ишламайлик, ушбу вазиятга йўл қўйдик. Lekin homiladorlar orasida biz aytib o'tdikki, 2-9% tashkil etayotgan bo'lsa O'zbekistonda. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini xabarlariga ko'ra, ma'lumotlariga ko'ra, ushbu Uxan shahrida ushbu vaziyat hozir 3 oy davomida 5-9% tashkil etgan. Ushbu ko'rsatkichlardan ko'rib turibmizki, bizning mutaxassislarimiz o'z ustilarida ishlamoqdalar. Hamda yuqorida aytib o'tganimdek, yagona uslubiy tizim asosida ishlash natijasida mana bunday qo'llanmalar yaratilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ruscha va o'zbekcha va kimlar uchun bu qo'llanma? Bu qo'llanma ushbu ixtisoslashtirilgan tug'ruq komplekslarida ishlovchi xodimlar hamda barcha tug'ruq komplekslarida ishlovchi tibbiyot xodimlari, ya'ni akusher-ginekologlar, neonatologlar va shu tug'ruq komplekslarida o'zi guruh bo'lib ishlash, jamoa guruhi bo'lib ishlash tavsiya etilgan. Mana o'shalar orasida infeksionistlar, epidemiologlar, neonatologlar, reanimatologlar uchun mo'ljallangan qo'llanmadir. Lekin bu qo'llanmalar hozirgi kunda siz bilasiz, yuqorida va boshqa ko'rsatuvlarda aytib o'tganimizdek, bu qo'llanmalar Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyalariga asosan muntazam yangilanib borilmoqda va o'sha Yevropa Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hamda Xitoy mutaxassislarining tavsiyalariga asosan bu qo'llanmalar yangilanib bormoqda. Homilador ayollarni qaysi kontingentida o'lim yuz berdi deb oladigan bo'lsak, shu 2-9% ichida oddiy homiladorlikda biz kuzatdikki, o'zimizning tajribamizdan koronavirus infeksiyasini yuqtirgan homilador ayollarda og'ir kechayotgan jarayon emas. Demak, bular o'zaro o'z parvarishlarini saqlasalar, bizlarni gigiyenik qoidalarimizga rioya qilsalar va yuqorida va har kuni aytib o'tilgan qoidalarga rioya qilsalar, ya'ni o'sha uylardan iloji boricha homilador ayollar hozirgi vaqtda karantin davrida chiqishlari man etiladi. Chunki agar fiziologik jarayon homiladorda kechayotgan bo'lsa, biz mutaxassislar ularga ko'chaga chiqib, har xil jarayonlarda ishtirok etishlarini man etamiz. Chunki ularga shunchalik sharoitlar yaratilganki, ayollar maslahatxonalari tashkil etilgan birlamchi tizimda hamda poliklinikalarda umumiy amaliyot shifokorlari bunday ayollarga telefon orqali hamda video aloqa orqali o'z tavsiyalarini berishlari mumkin. Agar shoshilinch tibbiy xizmatga muhtoj bo'lib qolgan bo'lsalar, unda ular o'sha poliklinikalarga murojaat etsalar, poliklinika umumiy amaliyot shifokorlari hamda ginekologlari o'z o'sha homiladorlar oldiga o'zligisi konsultatsiyaga borishadi. Demak, men aytganimdek, qaysi homilador ayollarda uchradi bu o'lim holatlari? Bu o'lim holatlari hamroh kasalliklari bor ayollarda uchradi. Demak, ya'ni bu qanday kasalliklar? Semizlikning 2-3 darajasi, yurak qon tomir yetishmovchiligi kasalliklari, nafas tizimini kasalliklari, buyrak kasalliklari bularga sabab bo'lishi mumkin. Lekin tajribada hamda Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining izlanishlarida
Faqat koronavirusi bo'lgan ayollarda o'lim umuman kuzatilmagan. Barnopa, yana albatta yana bir jihat borki, unga e'tibor qaratmasdan ilojimiz yo'q. Ya'ni ba'zi onalar homilaga nojo'ya ta'siridan xavotirlanib ham kerakli dorilarni ichishmaydi, qabul qilishmaydi va umuman homilador ayolda kasallik belgilari kuzatilganda eng avvalo qanday yo'l tutish kerak? Ularda kasallik agar alomatlari yuziga keladigan bo'lsa, biz aytibdik, ya'ni shu yo'tal, quruq yo'tal, asosan haroratni ko'tarilishi hamda nafas siqish alomatlari asosiy belgilari kuzatiladigan bo'lsa, bular baribir birinchi navbatda shifokorga murojaat etishlari zarur. Barcha shu fursatdan foydalanib, men homilador ayollarga tavsiya faqat juda Onson usul shu telefon raqamlari hammaga tarqatilgan, ishonch telefonlari bor, poliklinikalarni o'zlarining telefonlari bor. Shu telefonlar hamda o'z shaxsiy vrachlarini, ginekologlarini, ya'ni o'sha dislokatsiya, ya'ni o'sha manzilda turar joylari bo'yicha umumiy amaliyot shifokorlarining telefonlari, mobil telefonlari barcha xonadonlarga hozir tarqatilmoqda, hamda hokimiyat tomonidan berilgan mobil telefonlarning raqamlari tarqatilmoqda. Ushbu telefon raqamlariga murojaat etishlarini men tavsiya etgan bo'lardim. Chunki Bu homilador ayollar bizga aytib o'tganimizdek, kasallarning orasida ijtimoiy muhofazaga muhtoj bo'lgan qatlamlarga kiradi, aholi qatlamiga kiradi. Ushbu holatda fiziologik immun tizimini pasayishi kuzatiladi. Shuning uchun ushbu homilaning o'sishi davrida yurak hamda nafas olish tizimini siqilishi fiziologik siqilishi kuzatiladi. Agar ushbu holatga yana koronavirus infeksiyasi qo'shiladigan bo'lsa, ushbu holat og'irlashib boradi. Shuning uchun darhol shifokorga murojaat qilishlari kerak hamda har xil ko'chadagi va internetdagi xabarlarga o'zlarini e'tiborlarini tortmasdan Ginekologlar tavsiya etdimi? Demak, bu dori vositalari teratogen ta'siri yo'q bo'lgan dorilarni tavsiya etamiz. Ya'ni teratogen deganimizda embrionga ta'siri bor dorilarni ginekologlar va infeksionistlar homilador ayollarga bermaydi. Qachonki beradi? Qachonki homilador hayoti xavf ostida bo'ladigan bo'lsa. Biz har doim homilador ayolni oladigan bo'lsak, homila hamda homilador ayolni holatini, umumiy ahvolini oladigan bo'lsak, birinchi navbatda homilador ayol ahvolini birinchi o'ringa qo'yamiz. Shuning uchun aholimizga hamda qaynonalarimizga, kelinlarimizga murojaat qilishki, shifokor bergan dorilardan qo'rqish kerak emas. Chunki men yuqorida aytib o'tganimdek, ushbu qo'llanmada yozilgan dori vositalarini tavsiya etishadi. Ushbu qo'llanmaga kiritilgan dori vositalari esa ilmiy izlanishlardan o'tgan dorilar hisoblanadi. Hamda asosan homilador ayollarda simptomatik davo usullari qo'llaniladi. Issig'i chiqayotgan, harorati ko'tarilayotgan homiladorlar ham 37 bo'lgan darajada hozirgi xabarlardan hamda telefon qo'ng'iroqlaridan, murojaatlardan ko'rishimiz mumkinki, tezda qo'rquv hissini olmoqdalar. Vahimaga tushmoqda. Vahimaga tushmoqdalar. Men iltimos qilardimki, hurmatli, mehribon, latofatli, chiroyli ayollar qo'rquv immun tizimini ikki baravariga pastga tushirib yuboradi. Shuning uchun qo'rqmasdan issig'i chiqayotgan organizmda, demak, immun tizimi ishlayotgandan darak beradi. Issig'i chiqsa 37-37.5 bu unaqa qo'rqinchli emas. Demak, organizm o'z ishini jadallashtirmoqda. Qachon xavotirga o'rin bor? 38.5 bo'lgan taqdirda xavotirga o'rin bor. 38 bo'lganda homilador
ayolga paracetamol ichish hech qachon zarar ko'rsatilmaydi. Eng shu zararsiz dori vositalaridan biri paracetamol. Shuning uchun men homilador ayollarga faqat uyda ishlatiladigan dori vositalaridan faqat paracetamolni tavsiya etaman. Qolgan dori vositalarini faqat shifokor nazorati ostida ichishlarini tavsiya etaman. Rahmat Barno opa bugungi mazmunli suhbatingiz uchun. Rahmat. Foydali maslahatlaringiz uchun salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Dasturimiz esa davom etadi. Yurtga kelgan sinov bugun sog'liqni saqlash tizimi uning moddiy texnik bazasini imtihon qilmoqda. Aholiga zamonaviy tezkor tibbiy xizmatni taqdim etish, buning uchun barcha hududlardagi shifo maskanlarining faoliyatini yana yaxshilashni bugunning sharoiti talab etmoqda. Murojaatlari odatdagidan 2-3 hissa ortgan tez tibbiy yordam stansiyalari, uy sharoitida koronavirusdan davolanayotgan bemorlar uchun mas'ul bo'lgan mobil guruhlarni zarur anjom va transport vositalari bilan ta'minlashga esa alohida e'tibor qaratilmoqda. Qoraqalpog'istonlik muxbirimizning xabar berishicha, Nukus shahrida mobil guruhlar uchun avtoulovlar yetkazib berildi. Bu esa aholidan kelgan har bir chaqiruvga o'z vaqtida yetib borish va sifatli tibbiy yordamni ko'rsatish uchun navbatdagi imkoniyat. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 20-iyuldagi koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash paytida aholini shoshilinch tibbiy yordam xizmati bilan qamrab olish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida Qoraqalpog'iston Respublikasiga kunu-tun navbatchilik xizmatini ko'rsatuvchi shoshilinch tibbiy yordam guruhlari uchun zarur bo'ladigan maxsus avtotransport vositalari olib kelindi. Mobil brigadalari Nukus shahri va tumanlarda birinchi navbatda aholiga tibbiy yordam ko'rsatish sifatini yaxshilash maqsadida ajratilgan bo'lib, ular 24 soat davomida ish olib borishi belgilangan. Qoraqalpog'iston sog'liqni saqlash vazirligiga 20 ta Damas rusumli maxsus tez tibbiy yordam mashinalari bilan ta'minlanib, mana bugungi kunda ishga tushish arafasida turibdi. Bularning natijasida shu aholiga ko'rsatilayotgan barcha Nukus shahri ham tumanlardagi aholiga tez tibbiy yordam xizmat ko'rsatish sifati yanada yaxshilanadi. Ya'ni mobil guruhlar qo'shimcha ravishda o'z tibbiy xizmatlarini faoliyatlarini olib boradi. Bundan tashqari qaror bilan maxsus brigadalarni shofyorlari, tibbiy xodimlarini qo'shimcha rag'batlantirish choralari ko'rilishi ham ko'zda tutilgan. Mobil guruhlar uchun olib kelingan avtoulovlar hududda koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash samaradorligini oshirishga xizmat qiladi. Ushbu o'ta xavfli kasallikka qarshi kurash olib borayotgan soha vakillarining ish sharoitlarini yaxshilash, ularni qo'llab-quvvatlash tizimini takomillashtirish bo'yicha ishlar davom ettirilmoqda. Tez tibbiy yordam xizmati mavzusini davom ettiramiz. Muxbirimiz Jobir Asqarov odatdagidek 103 xizmatidagi qizg'in jarayonlardan xabar berish niyatida va aytish kerakki, biz hozir resursimizning ishoralariga ko'ra Jobir Asqarovni jonli efir orqali bog'laymiz efirga. Jobir, aytingchi, bugungi murojaatlar soni ortganmi? Tibbiyot xodimlarining chaqiruv manziliga yetib borishi uchun o'rtacha olib qaraganda qancha vaqt sarflanmoqda? Har holda avvalgi telefon qilib ulanishning o'zi muammoga aylangan ushbu tizim faoliyatini vaziyatdan kelib chiqib yanada yaxshilash uchun yetarli vaqt o'tdi nazarimizda va bu ijobiy yangiliklarni ham bizga taqdim etishi kerak. Aslida qanday bo'lyapti bugungi kunda? Rahmat hamkasblar, siz ta'kidlaganingizdek, bundan 2 hafta avval Toshkent shahri tez tibbiy yordam stansiyasiga qo'ng'iroqlar soni 7000 ga yaqinlashdi va bugungi kunga kelib qo'ng'iroqlar soni birmuncha kamaydi, 4030 tani tashkil etyapti. Chaqiriqlarga kechikishlar yo'q emas, lekin avvalgidan-da ko'ra mutaxassislarning aytishicha chaqiriqlarga kechikishlar kamaydi. Boisi qo'ng'iroqlarning kamayishi bu borada 103 xizmatining
махсус поликлиникалар билан самарали фаолиятини йўлга қўйилгани ва шунингдек операторлар сони деярли 3 баробарга оширилди, яъни олдинлари 60 нафар оператор Тошкент шаҳар тест тибби ёрдам станциясида хизмат қилган бўлса, айни пайтда уларнинг сони 190 нафарга етди. Бригадалар эса 179-тадан 254-тага етди ва кечаги маълумотга кўра 24 соат давомида 4030-та чақирув келиб тушган ва бугун соат 16:00-га қадар бўлган чақирувлар бўйича батафсил маълумот олиш учун биз Насиба Махмудова Тошкент шаҳар тест тибби ёрдам станциясы колл маркази раҳбарига юзланамиз. Насиба опа, маълумотларни тақдим этсангиз. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Мана бугун маълумотларга қарайдиган бўлсак, Тошкент шаҳар тест тибби ёрдам станциясига аҳолимизда мурожиатлар сони умумий 1404-тан ташкил қилади. Ўшандан COVID-19 инфекциясы билан мурожиат қилганлар сони чақириб беришган, яъни 103-га 59 нафар ташкил этади. Булардан 47 нафарни биз касалхоналарга олиб бориб ётқиздик. Кечаги маълумотларни кўрадиган бўлсак, яъни 28-числода 4031 чақириб келиб тушган. Улардан COVID-19 инфекциясы билан мурожиат қилиб чақириб беришган 234-та фуқародан чақириб келиб тушган 103-га. Улардан 222-тасини касалхоналарга олиб бориб ётқизганмиз. Демак, бу хавотирли рақамлар, тўғрими? Доимо ошиб боряпти COVID инфекциясы билан бўлган чақирувлар. Энди мана шу рақамларга қарайдиган бўлсак, биз ўзимиз фуқаролардан илтимос қилиб қолардик, карантин қоидаларига риоя қилган ҳолда уйда қолишлигини. Ularga murojaat qilib qolardik. Har bir klinika bilan ishlashdimi? Har bir fuqarolarimiz o'zlarini sog'lig'iga beparvo bo'lmasliklarini, farzandlarini sog'liqlariga beparvo bo'lmasliklarini fuqarolardan iltimos qilib so'rab qolamiz. Rahmat. Poliklinikalar 24 soatlik ish rejimi o'tkazildi va ular bilan hamkorlik qanday ketyapti? Hozirgi kunda har bir poliklinikalar bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Fuqarolar o'zlarini tumandagi поликлиникаларга мурожаат қилиб, уларга чақириқ беришди. Бу ҳудуддан ўзларини ўша поликлиникадан, оилавий поликлиникадан, яъни мобил гуруҳлар чиқиб, биринчи ёрдамни кўрсатишди. Маълумотлар учун катта раҳмат, ҳурматли телетомошабинлар, кўриб турганингиздек, Тошкент шаҳар тест тибби ёрдам станциясы узлуксиз фаолиятини давом этиради ва биз бошқа тафсилотлар билан кейинги соатларда бўлишамиз. Ҳамкасблар, навбат сизларга раҳмат. Yetkazilgan so'nggi ma'lumotlar uchun sizga tashakkur deymiz. Biz esa ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Pandemiya sharoitida ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamini moddiy taraflama qo'llab-quvvatlash ham kun tartibidagi dolzarb masala hisoblanadi. Hech bir ehtiyojmand oilani nazardan chetda qoldirmaslik ushbu tizim zimmasiga yuklatilgan vazifa bo'lib, shu maqsadda homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish va volontyorlik markazlari tashkil etilmoqda. Xo'sh, ushbu tizim bugun qay darajada samarali faoliyat ko'rsatmoqda? Aholi murojaatlari o'z vaqtida qanoatlantirilyaptimi? Muxbirlarimiz markazning turli bo'limlaridan xabar qilishadi. 11.97 qisqa raqamlari. Markaz xodimlari bergan ma'lumotga ko'ra, ushbu manzilga bir kunda 1500 taga yaqin murojaatlar kelib tushadi. 14-iyuldan shu kunga qadar markazga jami 30560 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, ulardan 22158 tasi qanoatlantirilgan. Toshkent shahridagi 11 ta tumanimizdagi ro'yxatlarimiz bazada shakllantiriladi va yoshlar ishtirokida 7 xil turdagi mahsulotlarimiz har bitta fuqaroning uyiga yetkaziriladi. Bu mahsulotlar asosiy bazada qadoqlanib, bizaga yetkaziriladi. Biz va mana shu mahsulotlarni, o'sha 7 xil turdagi mahsulotlarni o'sha murojaat qilgan fuqarolarga yetkazib beramiz. Keyin bizda yana mana shunday ro'yxat shakllantirilgan haqiqatan ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bor, telefon qilib tushunmaydigan, haqiqatan telefoni yo'q oilalarimiz ham bor, mana shunaqa ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarimiz. Biz ularni ro'yxatini mahalladan, mahalla fuqarolar yig'inidan ro'yxatlarni shakllantirib olib, bazaga kiritilib, mana shu baza orqali ularning holidan tez-tez xabar olib turiladi. Bir haftada bir marta, joyi kelsa ikki marta. Lekin oborgan mahsulotimiz bir haftaga bemalol yetadi. Markazga jami 65 nafar volontyor yoshlar jalb etilgan bo'lib, ular tomonidan saxovat yordami o'z manziliga qisqa fursatlarda yetkazib berilmoqda. Uyda 8 kishimiz. O'g'lim, kelinim,
ikkita nevaram, kichkina o'g'lim bor. Hozir xo'jayinim mazasi yo'q, yuraklari yomon bo'lib ishlamay qolib. Endi o'g'ilda ham ish bo'lmagani uchun qiynalib qoldik. Shunga majbur bo'ldik. Rahmat, mana baraka topsin, olib kelib berishdi. Bir so'z bilan aytganda, saxovat va ko'mak yordam har bir ehtiyojmand oilaga yetib borishi, har bir murojaat o'z vaqtida qanoatlantirilishi tizimli va manzilli shaklda olib borilmoqda. 1197 raqamlari esa nafaqat ko'makka muhtoj insonlar uchun, balki homiylik qilishni istovchilar uchun ham aloqada. Mahalla xayriya jamoat fondi viloyat bo'limi hamda tuman va shahar bo'linmalari huzuridagi saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisobidan kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj, yakka yolg'iz hamda pandemiya sabab o'z daromadini yo'qotib, vaqtincha ishsiz qolgan oilalarga oziq-ovqat mahsulotlari tarqatilmoqda. Kol markazining 1197 qisqa raqamiga bugungi kungacha 2958 nafar fuqarolardan murojaat kelib tushgan. Shundan 10069tasi ijobiy hal etilib, oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmonlar yetkazib berilgan. 1539 ta murojaat tegishli mas'ullar tomonidan o'rganilyapti. Joylarda sektor rahbarlari tomonidan aniqlangan 27952 ta oilaga 5 milliard 290 million so'mlik 12 turdagi kundalik zaruriy oziq-ovqat mahsulotlari, 1980 ta oilaga 204 million so'mlik dori-darmonlar hamda gigiyenik vositalar manzilli yetkazib berildi. Har kuni 100 dan ziyod murojaatlar kelib tushmoqda. Bu murojaatlarni bir sutka davomida o'rganib, fuqaroga murojaat yuzasidan tegishli bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilmoqda. 1197 raqamga kelib tushgan murojaatlar viloyatlarga tumanlarga yuboriladi va tumanlarda bular ijro ta'minlanadi. Shuningdek, saxovat va ko'mak jamg'armasi faoliyatini monitoring qilish maqsadida monitoring guruhi ham muntazam faoliyat yuritmoqda. Buxoro shahri aholisi 280 ming nafarni tashkil etadigan bo'lsa, shu o'rganishlar davomida monitoring qilinganda shu 2785 nafar ijtimoiy kam ta'minlangan, ijtimoiy ahvoli og'ir oilalar aniqlangan. Mana shu oilalarda bugun kunga qadar 8 milliard so'mdan ortiq oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmon hamda 81 million so'mdan ortiq shu homiylar tomonidan naqd pul mablag'lari iqtisodiy qo'llab-quvvatlash maqsadida tarqatilgan. Tushgan murojaatlarni hal etilish darajasi, ularga munosabat bildirilishi, natijadorligi yuzasidan shu monitoring tahliliy kunlik tahliliy jarayonlar olib boriladi. Bu kabi saxovat tadbirlari viloyatimizning barcha hududlarida muntazam o'tkazib kelinmoqda. Bugungi kunda eng ko'p kasallik qayd etilayotgan hududlar bu Toshkent shahri va viloyati bo'lib turibdi. Jami 16 ta tibbiyot muassasasida 8 mingdan ortiq bemor davo muolajalarini olyapti. Poytaxtning o'zida 75 ta oilaviy poliklinika va ular qoshida 226 ta mobil brigadalar jarayonga to'liq safarbar etilgan. Epidemiologik vaziyatdan kelib chiqib, O'z Expo markaz pavilyonlari va yopiq sport majmualari negizida yana 3 ta birinchi tibbiy yordam markazlari tashkil etilmoqda. Koronavirus, uning birlamchi belgilari, uy sharoitida davolash yo'riqnomasi bo'yicha tibbiy tavsiyalar beradigan kol markazlar faoliyat olib bormoqda. Ayni daqiqalarda rejissyorlarimiz bizga ishora qilishyapti. Demakki, bizda jonli bog'lanish bor va muxbirimiz Sadoqat Ochilova ayni paytda 1105 qisqa raqamli kol markazida bo'lib turibdilar va ular bilan bog'lanamiz. Sadoqat, ushbu markazda jarayonlar qanday? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Rahmat studiya. Xalq uchun kerakli bo'lgan barcha xizmatlarni o'sha onlayn tarzda tashkil etish. Bu o'sha dori-darmon bo'yicha deymizmi yoki tibbiy xizmatlar bo'yicha deymizmi yoki bo'lmasam, aholining o'sha kundalik zaruratlari uchun kerakli bo'lgan ehtiyojlar. Bugun o'sha bu boradagi barcha xizmatlar yo'lga qo'yildi. Muhimi o'sha davrni talabi bitta. Bu ham bo'lsa o'sha karantin talablariga qat'iy rioya qilgan holda o'sha koronavirusni aholi orasida o'sha keng tarqalishini tashkil etuvchi zanjir hosil bo'lishiga yo'l qo'ymaslik. Biz hozir mana shu yerda xizmat qilayotgan markaz markazlarning biri 1505 qisqa raqamlari orqali bog'lanish mumkin bo'lgan markazdamiz. Bugungi kunda 370 dan ortiq mutaxassis ushbu markazda faoliyat olib bormoqda va 24 soat davomida karantin davrida uyida davolanayotgan yoki bo'lmasam uyda bo'lgan fuqarolarimiz uchun kerakli tavsiyalarni, birinchi tibbiy yordamni berib bormoqda. Hozirgi kunga qadar ushbu markazda kuniga 2,5 mingga yaqin murojaatlar qabul qilinadi va biz bugungi kundagi vaziyat bo'yicha ma'lumotlarni bilish borasida markaz mutaxassisiga yuzlanamiz.
Biz bilan demak suhbatda Zuhriddin aka Mamatqulovlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zuhriddin aka, bugun kunda umuman olganda vaziyat qanday? Demak, bugun markaz o'z faoliyatini boshlaganiga 20 kun bo'ldi. Qanday o'zgarishlar bor? Holat qanaqa? Aholida umuman olganda tushuncha paydo bo'lganmi ushbu kasallik haqida? Shu markazimiz ish boshlaganda, ya'ni 11.05 qisqa raqamli COVID markazimiz ish boshlaganda fuqarolarimiz aynan koronavirus bilan chalingan bemorlar soni ortganligi sababli vahimaga, tushkunlikka tushib qolgan holatlar ko'p bo'lganligi uchun ko'plab murojaatlar kuzatilgandi. Hozirgi kunga kelib, prezidentimiz boshchiligidagi hukumatimiz rahbarlari olib borayotgan chora-tadbirlar natijasida aholimizdan tushayotgan murojaatlar soni keskin kamaygan. Bunga misol qilib aytadigan bo'lsam, oilaviy poliklinikalarda 24 soat davomida shifokorlarni navbatchilikda ishlayotganliklari hamda Toshkent shahridagi barcha oilaviy poliklinikalar qoshida COVID-19 bo'yicha maxsus poliklinikalar tashkil etilganligi, fuqarolardan tushayotgan murojaatlarga bevosita shifokorlarimizni o'zlari ham yordam berishayotganligi sababli bizga kelib tushayotgan qo'ng'iroqlarimiz, murojaatlarimiz ancha kamaygan. Demak, xalqni orasida tushuncha kengroq paydo bo'la boshladi. Boshida o'sha boya aytib o'tganimdek, shu kasallikka chalinish ko'p uchraganligi uchun aholi orasida oddiy shamollash holatlarini ham yoki aniq shu shamollash bilan bog'liq kasalliklarni ham COVID bilan kasallanishga aniq nima deydi, yo'yib bizaga murojaatlar ko'plab tushayotgandi. Hozirgi kunda bevosita tibbiyot xodimlari, poliklinika shifokorlari hamda hukumat rahbarlari tomonidan olib borilayotgan islohotlar bois barcha aholiga yetkazib tushuncha yetkazilib borilyapti va shu o'rinda fuqarolarimiz ham o'zlarini haligi nima deydi tibbiy bilimlarini oshirib borishyapti. Shunday ekan, umuman olganda bugungi kunda mana shu markazni qancha fuqaroga, qancha yurtdoshimizga xizmat ko'rsatish imkoni bor? Qo'ng'iroqlarda masalan ish boshlaganimizda 10 mingdan oshiq qo'ng'iroqlar murojaatlarga javob berayotgan bo'lsak, hozirgi kunda 4000, 3000 atrofidagi qo'ng'iroqlarga, murojaatlarga javob beryapmiz. Demak, murojaatlar soni kamaygan. Bu o'zida o'sha yuqoridagi sabablarimiz ta'kidlab o'tdi. Ommaviy axborot vositalarimiz tomonidan olib borilayotgan tushuntirish ishlari, barcha COVID-19 bo'yicha tushunchalar olib borilayotgan sa'y-harakat natijasida fuqarolarimizda tibbiy ong shakllanib, madaniyat shakllanib, o'zlarini tibbiy malakalari oshganligi bois o'zlari kimga qanaqa murojaat qilishlari, qay tartibda davolanishlari to'g'risida o'zlari xulosa chiqarishyapti deb o'ylayman. Keng ko'lamli choralar o'z natijasini bera boshladi, lekin bu degani o'sha murojaatlarda hech qanaqa muammolar yo'q, tamoman tugatildi degani emas. Endi murojaatlar bo'yicha qanaqa muammolar bor bugun, o'z tushunmovchiliklar deymizmi? Murojaatlar shu boya aytib o'tganimdek, shamollash asoratlarini ham COVID-19 bilan bog'lab murojaatlar qilishadi. Biz ularga ham psixologik ham tibbiy maslahatlar berib boryapmiz. Bundan tashqari shu o'rinda aytib o'tardim, fuqarolardan umuman markazdagi yoki boshqa shifokorlarni ham bemorlarga yordamini ko'proq tegishini hisobga olgan holda ortiqcha vaqt sarflamasdan, haligi ortiqcha savollar bilan murojaat qilmasdan, kerakli o'zi uchun tavsiya oladigan savollar bilan murojaat qilsa maqsadga muvofiq deb o'ylardim. Katta rahmat, charchamay. Bugun umuman biz olganda mamlakatda kasallikka qarshi keng ko'lamli kurash butun bir xalqni jipslashtirganini, birlashtirganini ko'ryapmiz. Bugun umuman davolanganlar soni, sog'ayganlar soni bugun 13 mingga yaqinlashdi mamlakatda. Bu esa o'sha umumiy kasallanganlar sonining 56%ini tashkil etadi, lekin harakatlar hanuz davom etmoqda. Siz ham shu yo'lda birlashishni xohlasangiz, albatta o'zingiz va yaqinlaringiz salomatligini ehtiyot qiling degan bo'lardik har bir yurtdoshimizga. Studiya bizda hozircha shu.
taqdim etilgan ma'lumotlar uchun rahmat. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi xabar edi. Eslatib o'tamiz, siz Respublika maxsus komissiyasining markaziy shtabidan COVID-19 vaziyat ko'rsatuvini jonli efir orqali tomosha qildingiz. Koronavirus yuquvchanligi o'ta yuqori infeksiya turlaridan. Bundan himoyalanishdagi eng asosiy va oddiygina talablar bu ijtimoiy masofani saqlash, tibbiy niqob taqish va shaxsiy gigiyenaga rioya etish. Bu tavsiyalarga amal qilish orqali o'zingiz va oila a'zolaringiz salomatligini asragan bo'lasiz. Salomat bo'ling.